Avvalgidek qanaqadir редкий narsa chiqardim. Что-то ko'tdan his qilyapti. O'ta nima his qilyapti? Siz bilan bitta. Xo'p, mana oxirgi 5-6 oydan keyin Open Case'ga ham qaytib oldik. Xullas, bugungi videomizni video nomidan ko'rganlaringdek, o'zimni qiz bola o'rtog'imga akkauntiga 25 mingga yaqin yuz tushirdim. Hozir 24 ming yuz ishlatib qo'yibdi. Uni ustida muammo yo'q. Bonus yuzi tegilmagan, bonus yuzini ochamiz va sekin case'larni ochishni boshlaymiz. Albatta, agar sizlarga arzon, ishonchli, barakali yuz terisi kerak bo'lsa, albatta mani o'zimni Grinch yuz terisimga bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Muhimi, yuzilaring bemalol 1 minut tushadi. Eng muhimi, ishonchli, barakali va omadli albatta. Xo'p, ketdik. Biz unda 600 UC olamiz. Bonus UCni kamaytirib qo'ydi. Mana o'yinga bonus UC ham qo'shildi. Yaqinda RP keladi. Bir haftadan keyin RPlar ham yetib keladi. Albatta biz yuzimizdan sotib olishlaring mumkin. Muhimi, juda ham tezkor va juda ham ajoyib narxlarda. Albatta, yuzga mana o'sha bunaqasi ссылка si kommentariyadagi video описание sida bor. Xo'p, bonuslarni ham olib oldik. Bu safar bonusni kamroq qilib berishdi. Mana ko'rganlaringdek, UClarni kamroq qilib bergan o'tgan safarga nisbatan, но baribir yo'qdan ko'ra yaxshi. U bir paytlar olib qo'ygan edi, но lekin hozir beryapti. Shunisiga ham shukur qilib olamiz. Mifik vojda anaqasi ham bor. Bu ham yaxshi, kerakli bo'ladi. Xo'p, bo'ldi, ko'rganlaring limiti 12 000 UC gacha ekan. Biz ko'proq oldik. Mayli, nasib emas ekan. Endi UC'mizni ko'paytirib olamiz. Xo'p, bizda hozir UC qancha bo'ldi? 24 823 UC bo'ldi va bu yerda bizda bitta case bor. Xo'p, bitta case bor. Bundan agar 6000 UC tushsa juda ham bo'ladi, lekin qiz balani akkaunti. Qiz balaga bilasizlar ko'proqmi? Uzr, juda anaqa narsalar qilmanglar, akajonlar. Xo'p, omadimiz kelsa 6000 UC tushadi, ko'proq UC tushsa, o'shancha qiziqarli qilishga harakat qilamiz. Xo'p, 1 2 3 orqaga qarayman va ochaman. 1 2 3. Kommentariyada yozib qoldiringlar, hozir qaysi necha raqam tushdi. Ketdi. Что-то ochilishlardan g'ishir-g'ishir qilishidan narsa tushdi. Op, 48! Нормально, нормально. 29 ming, вообще zo'r. Вообще zo'r. 29 ming UC bo'lib ketdi. Нормально, yaxshi. Boshlanish aytayman, qiz bilan akkauntda oldimizda oldin 1 ming, 2 ming tushardi, mana ko'ryapsizmi? 4800 qiz bilan akkauntida baribir. Xo'p, bu akkauntimizda ko'rishlar mumkin. Kichikgina мифический narsalar olib qo'yganman o'zim. И bu yerda mana немножко narsalari bor. Nikni ko'rmanglar. Nik ko'rinmay qo'yarsiz. Mayli, mana xolos ko'rishinglar mumkin. U bu narsalari bor. Shularni olib qo'yganman. Ну, нормальный akkaunt. Xo'p, xullas, biz birinchi bo'lib bizga aytishgan narsasi, olib bermoqchi bo'lgan narsam bu albatta Faraon case'ini ochishga harakat qilamiz. Так. Faraon qaysi edi? Ha, mana X Suite. X Suite Anukhra. Shuni hozir ochishga harakat qilamiz. Tortish ham qiyin. Xo'p, kirdi. Hu. Mayli. X-Suite case'imizga ham kirib oldik. U aytishlari bo'yicha bu juda ham omadli case. Lekin omadli case degan odamlar, ularni o'zi omadli emas, chunki man eng omadlilardan bittasi bo'lganman. Open case'larni sindirib qo'yganman bo'lganman. Qaranglar, uni yuziga qolsa мифический tushirib beraman, qaranglar. Chunki bu qiz bilan akkaunti birinchidan. Qaranglar. Мифический. X-Suite ham tushib qo'ysa kerak. Qaranglar, мифический. Ay, hazil qilib turishim kerak-ku, to'g'rimi video? Yana bitta bo'ldi mana. Yana bitta, qaranglar. Sizlar o'ylab turibsiz, videoni cho'zyaptilar. Qaranglar, hozir мифический tushadi, hozir o'zinglar bilmaysizlar. Мифический, qaranglar. Mayli, uzr, bo'ldi. Biz 10 talini ochamiz, bo'ldi. Ko'p cho'zilib yubordik, ko'p cho'zilib yubordik. Ketdi 10 tali. Давайте, akalar, давайте. Ketdi open case'imiz. Давай. Давай. Давай, X birinchi o'talikda. Nima bu? O, нормально, нормально, нормально. Boshlanishi нормально. Нормально, birinchi aeroplanga unaqasiga o'xshagan narsa berdi. Yaxshi. Ketdi, yana bitta o'ntaligimiz. Давай, X o'tib vaqtroq bersa, vaqtroq urib chiqib ketib, yana kelgan karta ochishga harakat qilamiz. Qani, давай. Давай, братишка. Yo'q, tushmadi, tushmadi. O'zimiz eskakka yuziga kiramiz, chiqamiz. Ketdi, давай. O'ntalik. Nimagadir tushmadi, nimagadir tushmayapti. Но lekin biz boshida qiynalamiz, keyinchalik yo'lni o'zi chiqib ketamiz, bilasizlar o'zinglar. Buni ko'rganlar biladi mani. Xo'p, ketdi. Faraon bunaqasi. Ryukzaki, легендарный. O, nice. O'sha birinchi mifikimiz boshlandi, akalar. Gap bo'lishi mumkin emas. Ketdi. Bu to'rtinchi o'ntaligimiz menimcha. Albatta like bosib qo'yinglar videoga, akalar. Videoda likelarimiz kamayib ketyapti. Bosib qo'yinglar. Давай, давай, мифический, давай. Yo'q, tushmadi. Chota 100 ga bosib chiqamiz, chunki 100 ga bosib chiqqanda уже мифический tushuvdi, akalar. Yana bitta 10 tali ochaylik, bitta 10 tali ochib ko'raylik. Qiziqishga. Bilasizlar, men 10 talida ko'p narsalar tushirganman. Bu safar ham tushirib qo'yishim mumkin, мифический narsa tushirib qo'yishim mumkin. Kim bila o'tiribdi? Yo'q. Jetoni tushdi. Jetoni ko'p tushar ekan buni. Ketdi, давай. Yana 10 talik, давай. 10 talik. Qani, nima tushar ekan? Давай. Qutlarim qanday his qilyapti, nimadir tushdida hozir. Nimadir tushdida. Мифический emotsiya, нормально, нормально, yaxshi, yomon emas, yomon emas. Animatsiyani minus qilib turib, 10 ta bittalida man ko'p narsani ochib narsani tushirganman. Yana bitta, yana bitta, akajonim, yana bitta. Oba! Yo'q, tushmadi, tushmadi. Ketdi 10 talik. Tushirishimiz kerak, lekin X3 tushirmasak bo'lmaydi. Albatta, videomizga like bosinglar, bolalar, chunki like kamayib ketyapti oxirgi videolarimizda. Hop, ketdi, давай. Давай. Nimadir tushdi, kutlarim qildi. Ajo'xra! Yes! Mana senga, mana senga shu kerakmidi? Shu kerakmidi? Уже X-Suite qo'limizda, akalar. Уже X-Suite qo'limizda. Sizlarda laklaring, sizlarda laklaring, akalar. Ketdi, yana bitta o'ntalik. Ketdi, yana bitta o'ntalik. Давай, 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 yana bitta o'ntalik. Пропустить bilan. Nice! Zo'r! Вообще zo'r. Нормально, нормально, boshlanish нормально. Ketdi o'ntalik qiziqishga. Bilasizlar, o'ntalik ko'p narsa tushirganman. Давай, yana bitta o'ntalik, давай. Пропустить bilan. Yo'q, tushmadi nimagadir. Nimaga tushmadi? Lekin biz X-Suite tushirdik, akalar. Sizlarni laklaring bo'lsa bilan. Sizlar lak bossanglar, tushdi. Qaranglar, hozir nimadir kutlarim qilib nimadir tushdi. Ya, o'tam yaxshi qilmayapti-da. Ketdi yana bitta. Давай. Hali biz karlarni ochishimiz kerak. Yangi mashina kirib keldi. Qaysidir Ford mi, nima degan mashina qo'shilib keldi. Uni ham ochishimiz kerak, albatta, video davomida ko'rib olasizlar. Yo'q, tushmadi. Tushmadi. 100 ga kirib chiqamiz, 100 ga kirib chiqamiz. Чё-то o'ynashyapti biz bilan кейс, chunki bizga yana qana berdi. Давай, Faron, Faron, bu yerda Faron bor ekan. Anuqrani oldi. Nimaga men bu yerda turibman? Voy, пропустить bilan mashina ketdi. Wow! Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda yana bitta. Ama ko'rmabman, men Anuqrani oldim. Yana nima yapman? Anuqrani ochib o'tiribman men. Bu yerda buni Faron turganda. To'g'rimi, chat? Nimaga aytmaysizlar? Nimaga aytmaysizlar? Jinnimisizlar? Nimaga aytmaydilar? Nima aytmadinglar? Va Faraonni olaman man даже. Давай. Давай. Kutini, oy, zo'r. Zo'r, нормально, portfeli. Yaxshi, yaxshi. Так, bitta 10 talik. Bittalik ochaylik, chunki bittalikdan ko'p narsa tushirganman, bilasizlar. O'zinglar streamni ko'rib yurgansizlar. Bittalikdan mifiklar ham tushirib qo'yganman. Yo'q. Yo'q. Ketdi. Bitta 100 ga kirib chiqaylik, bitta 100 ga kirib chiqmasak bo'lmaydi, чё-то. Bitta 100 ga kirib chiqmasak bo'lmaydi. Так, bunisini ochib ko'ringlar. Qiziqishga buni девушка, ana девушка akkauntiga девушка tushishi kerak edi. Tushunmasizlarmi? Ketdi, пропустить bilan. Давай. Yo'q. Hech nima tushmadi. Чё-то bu omadsiz. Mana чё-то man ko'zimga nimadirlar ko'rinyapti-da, bolalar, to'g'risini aytaman. Nimadir tushadi degan narsalar miyalarimdan o'tyapti, ko'zlarimdan o'tyapti, hamma joyimdan o'tyapti. Hozir tushadi deb o'ylayman man. Ko'tim yomon ham his qildi. Yana bitta arkasi сразу. Qaranglar, tushdi. Qarab turinglar, tushdi. Men sizlarga javob beraman, tushdi mana shunda. Mana shunda X-Suite tushdi. Qaranglar. Eng kerak emas narsa. Yo'q. Ko'tim nimagadir yaxshi his qilmayapti. Nimagadir yaxshi his qilmayapti, borku. Nimaga? Nimaga? Nima bo'lyapti ko'timga? Nima bo'lyapti? Uzr, uzr, uzr. Hazil, hazillar, to'g'ri tushunasizlar. Давай, давай, давай. Давай, X-Suite, давай. Biz olib chiqib ketaylik tezroq. Yo'q. Чё-то tushmayapti. Чё-то tushmayapti. Biz чё-то aldashimiz kerak. Aldashimiz uchun nima qilish kerak? Kiramiz, qaytib kirib turib, boshqatdan ochib ko'ramiz. Chunki biz aldamasak bo'lmaydi. Biz yusimiz uncha ko'p emas. Давай, kiringlar. Bola, Telegram kanalimizga o'tib olinglar. Yaqinda konkurslar shu yerda bo'ladi. Telegram kanalimizga o'tib olinglar. Kanalda описание sida bor, videoni описание sida to'g'rirog'i. Hop, ketdi. Мифик, emotsiya нормально. Нормально. Материалка, нормально, material ham tushdi. Bittalikdan ochib qo'yinglar. Qiziqishga, qiziqishga bittalik. Bilasizlar, ko'p narsa tushirganman. Ko'rib yurgansizlar, bolalar. Ya. Buni tushishga juda qiyinroq ekanda, bolajonlar, nima? Voy, сразу ochilib ketdi. Хаешка, нормально, нормально. Yaxshi, tezda qani, nimaga tez ochilib? Voy, chap tarafda 1000 ta berdi. Bola, chap tarafda 1000 ta berdi. Uni olgan yaxshimi, olmaganmi? Xo'p, men o'ylab olay. Olganim yaxshimi, olmaganimmi? Yo'q, olmaganim yaxshi. Oxirroqda olganim yaxshi, to'g'rimi? To'g'ri tushundimmi? Да, to'g'ri tushundim. Oxirroqda olganim yaxshi. Давай, давай, bizga bitta Farovjada tushib bersin. Bitta X-Suite kerak-da. Ikkita olib chiqishimiz kerak bu yerdan. Nice! Мифический, yaxshi. Yaxshi. Ketdi yana bitta. Ketdi, давай. Пропустить bilan. Давай, давай. Ko'tim siqildi. Ko'tam yaxshi his qilmayapti-da. Ketdi, без пропуск. Давай. Мифический emotsiya. Нормально, нормально. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Emotsiya tushdi. Hop, baqa o'taylikchi. Ba'dan ham ochib ko'raylik. 15 ming UC bo'lguncha shuni ochamiz, keyin mashinaga o'tishga harakat qilamiz. Уже biz maqsadimizga yetdik, suitni oldik. Endi ko'ramiz. Keyingilarda ham ishlatishga harakat qilamiz. Xo'p. Bizga yo'q, tushmadi. Tushmadi. Uncha zo'r tushmayapti что-то. Ikki suit tushgandan keyin to'xtab qolishi hammada bo'ladi. Давай. Ну, bizga kerak ikkinchi ikki suit tushsa, undan zo'r bizga. Emotsiya. Нормально. Ikkita мифик, bitta o'ntaldi. Wow, uchta мифик. Yana bitta мифик. Uchta мифик. Очень хорошо. Juda ham yaxshi. Нормально. Mana shu zo'r aka. Kelinglar, bittali ochib ko'ramiz. Bittali qiziqishga, bolajonlar, bittali qiziqishga ochib ko'raylik. Ha. Смок tushdi. Смок tushdi. Смок. Зато tushdi. Зато tushdi. Житочиdan berdi. Ko'tim his qildi, nimadir tushdi. Нормально. Нормально, нормально. Ketdi, yana orqasidan yana bitta o'ntalik. Bundan keyin oxirgi o'ntaligimiz bo'ladi. Keyin Ford karlarga o'tishga harakat qilamiz, bolalar. Ну, tushirib olishimiz kerak. Ikki suit deb tushib ber, ikki suit tushib ber. Ikki suit yo'q. Tushib bermadi. Kelinglar, oxirgisini mana aniqroqda ochib ketaylik. Qiziqishga aniqroqda ochib ketaylik. Давай, iltimos, aniq oxirgisi. Oxirgisi, jigar, oxirgisi, oxirgi keysim, давай. Oxirgi o'ntalik bu ruletkani ichida. Emotsiya. Ya, uncha tushmadi. Ну, ikki suitni oldik, ba'dan yana bitta mintaga yana bitta berish kerak, to'g'rimi? Tushunishim bo'yicha. Keling, yana bitta ochib ko'ramiz yana. Oxirgi o'ntalik. Qiziqishga. Oxirgi o'ntalik, bolalar. Oxirgi bo'lib kelamizdagi o'ntalik. Ikki suit tushib bersa, shuni kalga olaman sochimni. Yo'q, lekin mana bu narsa tushdi, bu ham kerakli bo'ladi. Xo'p, mendan ham bitta olamiz. X suite nima bu?